zotu salosil g'azoti Amr ibn ostning islomni qabul qilganiga endi bir necha oy bo'lgan edi bir kuni rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni huzurlariga chorladilar shom tomonlarida yerlashgan bali qabilasiga qarshi tuzilgan birlikka boshliq bo'lib borishini ularni islomga da'vat etishini qabul qilishmasa tarqatib yuborishini buyurdilar hozirlangan birlik uch yuz kishidan iborat edi ularning har biri payg'ambar janobimizga sahobiy bo'lgan necha yillardan beri u zot bilan birga islom davosiga xizmat uchun ko'ngil bergan kishilar edi uhud jangida payg'ambar janobimiz o'q uzatib turarkanlar ot ey saad ota onam senga fido bo'lsin deya iltifot ko'rsatganlari saaid ibn abu vaqqos bu qo'shinda bir askar sifatida vazifa olgan edi said ibn zayd ham shu safda har ikkisi ham janobi payg'ambarimizdan jannati ekanliklarining mujdasini olgan baxtli kishilar edi avz qabilasining raisi usayd ibn hudayr hazrat qabilasining raisi saad ibn uboda kabi ashob orasida <laughs> buyuk o'rin <laughs> egallagan zotlar amirning qo'mondonligi ostiga kirishgan ularni istagan joyda to'xtatish istagan yerda yurdirish hatto choptirish haqqiga ega edi amir <laughs> bu qadar oz vaqt ichida umrini shu yo'lda sarf etgan odamlarning qo'mondoni darajasiga ko'tarilish har qanday kishiga nasib etavermaydi axir o'ttiz nafari otliq qolganlari piyoda jami uch yuz kishi madinani tark etdi havo g'oyat issiq bo'lganidan kunduzlari yurib bo'lmasdi kecha qulay ham bunda shovqin suronsiz yanada tadbirli olg'a bosish imkoni bor bali qabilasining makoniga yaqin qolganda dushman lashkarlari haqida ayrim ma'lumotlar olib amirning yuzi burishdi son va kuch jihatidan ustun bo'lgan dushman ustiga yurish bilib turib o'zini tahlikaga solish demak edi ham vazifa ado etilmaydi ham musulmonlar parishon holga tushajaklar tez bir qarorga kelib sahobalardan rofeni chorladi ey rofe darhol madinaga jo'na dushman kuchining bizdan ancha ko'p ekanini rasulullohga yetkaz va yordam kutayotganimizni bildir dedi rofe yo'lga tushdi amir ko'zga chalinmaydigan biror pana joy topib madinadan keladigan yordamni kuta boshladi rasuli akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz rofeydan bu xabarni olgach ikki yuz kishilik bir guruh hozirlab yo'lga chiqardilar bu galgi birlikda ashobning ikki buyugi hazrati abu bakr bilan umar ham bor edilar hazratidarqondonlikka hazrati abu ubayda tayin etildi janobimiz abu ubaydaga amr bilan ixtilofga tushmasligini bir biri bilan ittifoq bo'lib harakat etishlari kerakligini tavsiya etdilar yura yura bu ikkinchi qo'shin ham amrning qo'shini turgan joyga yetdi namoz vaqti kirgan edi abu ubayda safning oldiga o'tdi imom bo'lib namoz o'qib bermoqchi edi to'xta ey abu ubayda namozga men imomlik qilaman chunki bu lashkarning amiri menman dedi amir o'ng so'ldan e'tirozlar eshitildi bu ovozlar abu ubaydaning qo'mondon ekanini namozga ham u imomlik qilishi lozimligini ifoda etardi ammo amir niyatidan qaytadigan emasdi sizlar menga yordam uchungina kelgansizlar bundan buyon mening amrimga ko'ra harakat qilishga majbursizlar dedi nihoyat abu ubayda birodarlariga qarab rasululloh menga ixtilofga tushmaslikni buyurganlar Amr menga itoat etmasa men unga itoat etaman dedi yumshoq xo'yli bir inson edi pokiza tabiatli havaslarni keltiradigan darajada go'zal bir axloqli edi rasululloh janobimizga nisbatan cheksiz hurmat va itoat tuyg'usi butun o'zligini chulg'ab olgan fikr yodi alloh roziligi uchun amal qilish bilan band nabiy akram bekordan bekorga uni jannati demagan edilar axir shunday qilib amir besh yuz kishidan maydonga kelgan va kamida besh nafari jannat mujdasini tirikligidayoq olgan saylanma bir qo'shinning amiri bo'lish imtiyozini qo'lga kiritdi oltga o'tib namozga imomlik qildi endi u to madinaga borguncha bu insonlarning amiri va imomi bo'lajakdir bali qabilasining shundoq biqiniga kelib qolishdi tong otishi bilan ularga yuzma yuz kelishadi hozir esa o'tin cho'p yig'ib gulxan yoqishga tayyorgarlik ko'ra boshlashdi kunduzlari qanchalik issiq bo'lgani bilan quyosh botgan zahoti havo sovur kunduz va kecha orasidagi harorat farqi ancha muncha ortar edi birpasda askarlar o'tinlarni quchoqlab qaytib kelishdi amir ularning yoniga bordi nima bular yoqib sal sinib olamiz bo'lmaydi darrov yo'qotinglar dedi amir ammo biz sovuq qotyapmiz men bilmayman hech kim o't yoqmaydi agar yoqadiganlar bo'lsa uni o'sha yoqqan oloviga tashlayman hazillashyapsanmi ey amir amir chindan ham hazil qilmayotgan edi tez fursat ichida uning bu amri butun lashkar orasiga yoyildi hech kimga xush kelmadi bu buyruq Hazrat umar qo'mondonlikdan voz kechgani uchun abu ubaydadan jahli chiqdi sovuq qotayotgan odamlarning o't yoqishiga to'sqinlik unga juda og'ir botdi Hazrat abu bakrni topib ahvolni tushuntirdi abu bakr borib vaziyatni amirga anglatdi shunda amir sening vazifang menga itoat etish emasmi deb so'radi ha shunday u holda ey abu bakr vazifangni bajar xullas amir mening ishimga aralashma demoqchi edi abu bakr u yerdan xomush qaytdi. Nima qilding, ey Abu bakr Nima bo'ldi? Abu Bakr bo'lgan gaplarni yetkazdi. umar borib yoqasidan olmoqchi bo'ldi Abu Bakr yo'l qo'ymadi. u kechani mo'minlar so qotib o'tkazishdi tong otgach namozni o'qishdi-yu, amr yurish buyrug'ini berdi lekin qarshilarda jang qiladigan hech qanaqa lashkar yo'q edi tez tarqalib ketishgan ko'rinadi amir u yerda qolmadi ilgariladi borgan joylarda ham hech kim yo'q faqat bir joyda kichkinagina to'qnashuv bo'lib bir musulmon yaralandi amir qochganlarning molini to'pladi ketlardan quvlashga ruxsat bermadi bir necha kun turgach orqaga qayta boshlashdi endi yo'llarda kechalari o't yoqishga ruxsat berilgan edi sovuq bir kechadan so'ng tongda uyg'ongan amir ehtilom bo'lganini bilib qoldi yuvinishi kerak edi endi lekin bu sovuqda cho'milishi xatarli kasalga chalinib qolishi ham hech gap emas ahvolni birodarlariga tushuntirdi hozir agar yuvinsam yomon bo'ladi dedi de, yudu, aldı, qilip, da, oldi orqasini suv bilan yuvdi tahorat oldi g'usl o'rniga tayammum qilib namozga turdi. orqasida turib namoz o'qiganlarning ko'ngillari xira tortdi ammo amr qo'mondonligini birovga bergisi yo'q xayoliga ham keltirmas edi bu vaziyatda abu ubaydani imomlikka o'tkazsa bo'lardi 500 kishilik qo'shin ichida islom dinini va qur'onni undan yaxshi biladiganlar 90 dan kam emasdi madinaga yaqin qolganlarda xabarchi yuborildi ortidan o'zlari ham shaharga kirishdi rasululloh janobimiz xabarchidan ham boshqalardan ham bilgilar oldilar ikki yoqimsiz masalada amirni so'roqqa tutdilar nimaga sovuq kechada o't yoqtirmading ey amir ey allohning rasuli agar o't yoqsak ular bizning kelganimizni bilib qolishar ham kuchimizni chamalay olishar edi holbuki men tong otishi bilan ularga hujum qilmoqchi edim nega junub holingda cho'milmasdan tayammum bilan namoz o'qib berding havo juda sovuq edi cho'milsam kasallanib o'lib qolishim ham mumkin edi ulug' mavlo esa o'zlaringizni o'zlaringiz o'ldirmanglar olloh sizlarga g'oyat mehribondir deb marhamat qilgan uning bu farmoniga suyanib tayammum qildim va namoz o'qidim rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kulimsirashlari bu javobga bergan baholari edi bunaqa qilmasliging kerak edi demadilar bu hodisa kelajakda misr fotihi o'laroq tarixga kiradigan amir ibn osni zotu sallosil g'azotining muzaffar qo'mondoni sifatida isbotladi uning qo'mondonlikka va amirlikka havasmand ekani ham mana shu tajriba bilan yaqqol sezildi bu tuyg'ular amir ibn osni kelajakda ham ko'p serg'alva siyosiy hayot quchog'iga tortadi o'lim to'shagida yotganida bosib o'tgan hayot shaklidan uyalishlar uni har xil hollarga soladi zotu salosil g'azotiga chiqqan birlikka amir ibn osning amir etib tayinlanishining sababi buvisi bali qabilasidan ekanida edi nasabda u qabilaga bog'liq bo'lgan amir albatta ularni va ularning yurtini yaxshiroq bilardi buning ustiga amir tabiatida yo'lboshchilik xususiyati kuchliligini ham yodda tutish kerak bu voqea amir ibn osni hazrati payg'ambar eng yaxshi ko'radigan odam men bo'lsam kerak degan o'yga olib bordi ashobi kiromning eng oldi hisoblanuvchi abu bakr umar kabi ikki hurmatli qaynotalarni uning amriga shunchaki berib qo'ymagandirlar axir qiyomatgacha ismlari sevgi ila tilga olinadigan barcha zotlar amirning orqasida qo'l bog'lashdi uning buyrug'i bilan yotib turishdi uning buyrug'i bilan jang maydoni sari yurishdi bir kuni amir allohning sevikli rasulini yolg'iz o'tirganlarida ko'rib qoldi ayni fursat dedi huzurlariga yaqin borib salom berdi gap orasida imkoniyat topib ey allohning payg'ambari siz eng ko'p yoqtirgan odam kim deb so'radi va taxminan kim bo'lardi albatta sen sanda degan javob olishdan qattiq umidvor edi zotan bu savolni so'ratgan ham mana shu umid edi payg'ambar alayhissalom qani do'stlarimni bir bir ko'zdan o'tkazib olaychi demasdan o'ylab o'tirmay g'oyat xotirjam bir ovozda oyisha dedilar bu javob amirda ikkinchi umid uyg'otdi xotinlardan so'ramadim ey allohning rasuli erkaklardan eng ko'p kimni yaxshi ko'rasiz oyishaning otasini undan keyinchi umar ibn hattobni undan keyinchi rasululloh sollalohu alayhi vasallam savollarga kuttirmasdan javob berar edilar hamr esa endi aniq mening nomim tilga olinadi degan o'yda qayta qayta so'rayverdi nihoyat ortiq so'ramayman deb qaror berdi va jim bo'ldi yillar o'tib shu xotirasini kelajak nasllarga so'zlab berar ekan, eng so'nggiga qolib ketmasam edi degan qo'rquvda so'rashdan voz kechdim deydi Amr. bu savol javob Amrni o'zi tolgan xayol olamidan chiqarib tashladi bundan keyin aslo bunaqa xayollarga berilmaydigan bo'ldi qiziq janobi payg'ambarimiz Hazrat umardan keyin kimni tilga oldilar ekan amir rasululloh sallallohu alayhi vasallam sanagan insonlarning nomlarini bizga to'lig'icha yetkazganida qanday yaxshi bo'lardi buyuklar buyugining ko'ngillarida tizilgan sevgi tasbehining donalarini tartibi bilan o'rganish imkoniga ega bo'lsak edi yoki amir xotinlardan so'ramadim demasada xotinlari orasida oysha onamizdan keyingi qatorni bilsaydik bu istaklar zamonlariga yetishib bo'lmaydigan sevgililarning sevgililarni tanish orzuyi bilan to'la ko'ngillarning armonli ifodalaridir habibi xudo sollalohu alayhi vasallam janobimizning muborak ko'ngillaridan o'rin olishdek saodatga erishgan baxtli insonlarga to qiyomatgacha bitmas tuganmas salomlar hurmatlar bir janoza namozi sahobalardan birlari vafot etib janoza namozini rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'qib berdilar mayitning ko'ksi to'g'risiga turdilar mo'minlar u zotning orqalarida saf tortishdi janobimiz qo'llarini ko'tarib allohu akbar deb so'ng bog'ladilar subhanakani o'qidilar qo'llarini ko'tarmasdan yana allohu akbar dedilar allohumma solli barikni o'qidilar yana qo'llari bog'li holicha janoza namozining duosini o'qidilar allohim bizlardan tiriklarimizni va o'lganlarimizni bu yerda hozir bo'lgan va bo'lmaganlarimizni kichiklarimizni va kattalarimizni erkaklarimizni va xotinlarimizni o'zing kechir allohim bizlardan tirik qoldirganlaringni islomda yashat o'ldirganlaringni iymon ila o'ldir allohim bizlarni o'lganlarga sabr qilish ajridan mahrum etma uning ortidan esa yo'limizni adashtirib qo'yishdan bizlarni saqla rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam janobimiz bu duoni o'qib bo'lgach to'rtinchi marta ollohu akbar deb o'ng va chap tarafga salom berdilar shu bilan janoza namozi tugadi bu duo har janoza namozida o'qiladigan duo edi ansor bu zotning allohga va rasuliga bo'lgan sevgisi va bog'liqligi janobimizni namozdan keyin yana uning haqqiga takror duo etishga chorladi allohim uning gunohidan o't unga rahm qil uni kechir uni har turli balolardan saqla ikromingni mukammal qo'noq bo'ladigan joyini go'zal qil uni suv bilan qor bilan do'l bilan yuv kiyim kirdan tozalangandek uni ham xatolaridan tozala unga dunyodagi uyidan ham mukammal bir uy ahlidan yaxshiroq bir oila xotinidan yaxshiroq bir xotin ber uni qabr fitna va imtihonidan do'zax azobidan qo'ri bu duo bu yerda bo'lganlarning qalblarini titratdi ko'ngillarini chulg'adi shu darajadaki oradan yillar o'tib bu xotirasini gapirib berarkan avf ibn molik tevaragida qiziqish va diqqat bilan eshitib o'tirgan jamoatga bunday deydi payg'ambar janobimizning o'sha duolarini eshitganimda mayitning o'rnida bo'lishni juda juda istab ketdim ajabo av yana qancha yasharkan ertaga o'ziga ham shunday duo nasib qilarmikan bu duoni uncha muncha odam qilmayapti axir bu duo bo'sh qaytarilmaydi janobi mavlo payg'ambarini rozi etmak uchun duoda so'ralganidan ham ortig'ini beradi ikromini yanada ko'paytiradi esida bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ruhim qo'lida bo'lgan allohga qasamki odamning qabr boshiga kelib jonidan to'yganday qaniydi shu go'rda men yotgan bo'lsa edim deb orzu qilmagunicha qiyomat qo'pmaydi odamni bunaqa orzuda bo'lishga majbur qiladigan narsa balodir din tuyg'usi emas deya marhamat qilgan edilar rasululloh sollalohu alayhi vasallam insonning hayotdan bezish sabablarini ochiqlar ekanlar o'ldirish hodisasi ko'payajagini anglatganlar shu darajadaki o'ldirgan nima uchun o'ldirganini bilmaydi o'lgan ham nima sababdan o'ldirilganini bilmaydi deganlar bunday kunlarda yashashdan ko'ra payg'ambarlar sultonining duolari ila oxirat safarga chiqishni albatta orzu qilardi bir kuni rasululloh sallallohu alayhi vasallam madina bozoriga kirdilar yonlarida sahobalardan ba'zilari ham bor yo'l chekkasida oriq bir uloqchaning o'ligi yotardi rasuli muhtaram janobimiz egilib uloqchaning qulog'idan tutdilar bir dirhamga kim oladi shuni deb so'radilar bu taklif sahobalarga g'alati tuyuldi kim unga pul sarflaydi foydalanib bo'lmasa deyishdi janobimiz endi savol tarzini o'zgartirib tekinga olishni istaysizlarmi dedilar vallohiy bu uloqcha tirik bo'lganida ham bir chaqaga qimmat chunki hali quloqlari ham kichkinagina uning ustiga o'likligi inobatga olinsa nimaga ham yerardi shunda rasuli kibrayo uloqni tashlab xatlarni rostladilar bilinglarki alloh huzurida dunyoning qiymati sizlar shu uloqqa bergan bahodan ham pastdir dedilar rasululloh sollalohu alayhi vasallam bu solishtirish bilan o'tkinchi dunyoni sabab qilib oxiratni boy bermaslikni alloh qadrlagan narsalarni qadrlash lozimligini xotiralarga solmoqchi bo'ldilar dunyoni asl maqsad va g'oya qilib jon jahd bilan tirishadigan va bu yo'lda hech bir qonun va nizomni tan olmaydiganlar bir kuni ularni pushaymonlik ichiga tushiradigan jazolarni chektiradigan olamga ko'chishlarini eslab qo'ysinlar avf qiymati bu qadar bo'lgan dunyoda uch to'rt kun ortiqcha turgandan ko'ra rasuli akram sollallohu alayhi vasallam janobimizning qo'llari va duolari bilan qora tuproqqa kirishga va oxirat yo'lchisi bo'lishga ko'proq rozi edi salim quron o'qiyapti oyisha onamiz xufton namozini rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimizning imomliklarida de o'qidi keyin u zotning bir tavsiyalarini ado etish uchun namoz o'qigan joyida picha o'tirib qoldi parvardigoriga eng xolis tuyg'ularla ibodatini arz etganini o'yladi bu orada qulog'iga totli bir ovoz kelaverdi bismillah aytilib qur'on o'qila boshlagan edi bir muddat tinglab o'tirdi quloqdan ham ko'ra ko'proq ko'ngillarga xitob etuvchi ovoz edi bu bu ovoz bir vaqtlar rasululloh janobimizdan eshitgani ushbu muborak so'zlarni xotirlatar edi qur'on o'qiydiganlar ichida eng chiroyli ovozlisi eshitgan zahotingiz alloh qo'rquvi ila o'qiyotganini his etganingiz odamdir mana hozir talalayotgan ovozga shu tuyg'u hokim edi xushbo'y guldan go'zal hid kelishiday aniq edi bu tuyg'u poisha onamiz shularni xayoldan kechirarkan yana ozgina quloq solib o'tirdi keyin hujrasiga o'tdi saidul anbiyo uni kutayotgan edilar buncha qolib ketding bu savolda xafalik yo ozorlanishdan asar ham yo'q sevgi bor totlilik bor edi ashobingizdan biri quron o'qiyapti shuni tingladim bunaqa qiroatni shu damgacha eshitmaganman rasululloh janobimiz o'rinlaridan turdilar sevikli xotinlari bilan birga qaytib masjidga kirdilar ichkari zimiston qorong'u hech kim ko'rinmaydi faqat ovoz eshitiladi qur'on haqida eng bexato hukmni beradigan eng buyuk muallim masjidda taralayotgan ilohiy kalomga picha quloq solib turdilarda so'ng xotinlariga o'girilib faqat u eshitadigan past ovozda abu huzayfaning ozod quli salim o'qiyapti ummatim orasida shunaqa bir odamni yetishtirgan allohga hamd bo'lsin dedilar payg'ambarimiz nima deganlarini salim eshitmadi orqasida kimlar turganini ham bilmadi xuddi tevaragini qurshab olgan va buyuk bir orzu ila kalomullohni tinglayotgan farishtalardan xabarsiz bo'lgani kabi u faqat mavlosining kalomini o'qiyotganini bilar ko'ngli ham mavlosi bilan birga edi bir kuni rasuli muhtaram janobimiz yangi musulmon bo'lganlarga e'lon qilib qur'onni to'rt kishidan o'rganinglar abdulloh ibn masud muaz ibn jabal ubay ibn kab Ka hamda abu huzayfaning quli salimdan deb marhamat qildilar salim kelajakda ham chiroyli hayot kechirajak havas qilsa arzigulik yaxshi bir inson bo'lajak hazrati umardek viqorli haybatli kishini ham o'ziga maftun etajak hatto buyuk umar roziyallohu anhu so'nggi nafasini olayotganida ortidan xalifa qilib tayin etishni juda orzu qilgan ikki odamning nomini zikr etajak ammo ne yozuqki ikkisi ham allohning rahmatiga qovushgan bo'lajak edi ular abu ubayda bilan salim edi bu ikki muhtaram shaxs hayotda bo'lmaganlari uchun hazrati umar boshqa odamni xalifa tayinlashga jur'at qila olmaydi bu ishni olti kishilik bir hay'atga topshiradi yo rasullil muhabbat y rasulli salam